Qo'shni qo'lim juda ham och qoldi. Balki biror nima zakaz qilarmisa? Tentakmisiz, qanday zakaz qilamiz? Qishlog'imizga yetkazib beruvchi kuryer yo'q-ku. Ha, to'g'ri aytasiz. Xullas, bizni qishlog'imizda kuryer yo'qligi sababli biz hech nima yeya olmayapmiz. Bu tasaddi tashkilotlar qayerga qarayapti? Biz sizga qarab turibmiz. Ha, to'g'ri qarayapsizlar, malades. Ertalab bo'lib ketibdi-ku, namni cho'qlab qopman. To'xtaylik, svetlarni o'chirib qo'yaydi, chunki juda ham qorong'. Hali ertalab bo'lmak. Quyosh hali chiqmabdi-ku, namchi vahima qilaman. Bittasini yoqib qo'yaylik, ko'p elektr energiya ketmasin. Bu yerda ham ikkita bittasini yoqib qo'ysam yetadi. Namuncha ko'p svetni yoqib qo'ysam, juda ham g'alati bo'lib ketar ekan. Вообще xonam yorug' ko'rinib turgandi. Atak quyosh chiqqandan keyin baribir yorug'lashib ketadi-yu, ammo baribir unchalik emasdi. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Jo'xa va sizlar meni yangi videoyimda. Sizlar albatta kanalga obuna bo'lib nima dedim? Videoga obuna bo'lib dedim. Videoga like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Bu men uchun juda ham muhim, sizlar uchun esa juda ham oson. Qarashdak bugun polizda ishlashim kerak, bilasizlar, o'tgan galgi videolarda deyarli 3 talarida polizda ishlamadim. O'shanda polizda hosillar juda ham ko'payib ketgan. Shu polizdagi hosillarni tezroq yig'ishtirib olsam, juda ham ajoyib ish bo'lar edi. Balki polizda yo'q, to'xtaylik, ishlamayman. Undan ko'ra keyingi videoda ishlay qolay. Nima qilaman? Hozir ishlab polizda. Hozir boshqa ishlar ko'rish kerak. Hozir qishloqda nima narsalar qilsak bo'ladi? Juda ham zerikarli-da. Balki kompyuter o'ynarman, atak pul olib chiqmabman. Kartada tashab bersa bo'larmikan? Assalomu alaykum janob. Va alaykum. Sizga kartadan pul tashab berib kompyuter o'ynasam bo'ladimi? Yo'q, bizda faqat naqd pul. Aha, tushunarli. Mayli, uzr kechirasiz. Mayli. Aha, voy. Nahotki kartadan pul tashab berib bo'lmasa, juda ham yomon. Yaxshi bo'lganda, qo'shnim 1 oy bo'ldi o'zi ham dam olishga ketgan. Shuncha vaqtdan beri kelgan yo'q. Qanaqa SMS keldi? Diqqat, vakansiya, ish bor. Ish dahshat-ku. Bo'ldi, ish bo'lsa ishlaymiz. Tak. Bu qanaqa uy, bu yoqqa nima kirib ketyapman? Qayerda ekan bu ish? To'xtaylik, manzil. Bo'ldi, qishlog'imizdagi kafe manzili ekan. Qanaqadir ish bor ekan, bilmadim. Hozir borsak bilib olamiz. Menimcha qanaqadir zo'rroq ish bo'lsa kerak, bilib olamiz hozir. Tak, xo'sh, tak, eshikni ochib qo'yaylik. Odamlar kirib chiqadi-yu bemalol. Assalomu alaykum janob. Va alaykum assalom. Jo'xa, ishlar qalay? Yaxshi, rahmat. O'zingizda ham yaxshimi? Qanaqadir vakansiya e'lon qilgan ekansiz Telegram kanalingizda. E'lon qilgandim. Aytgancha do'stlar, shu joyda eslatib o'taman. Opsiyada Telegram kanal manzil turibdi. Tez o'tib obuna bo'linglar. Chunki Telegram kanalda bir-birdan qiziqarli hech nima qilmayman, prostadak. Qarashdak jigar deb kechirasiz, bratan. Qanaqa ish bor? Ish haqida gapirayotgandingiz? Xullas, kuryerlik qilish kerak. Nima narsa yetkazib berishim kerak? Bilasan, men pizza pishiraman, o'shalarni yetkazib berish kerak egalariga. Bo'ldi, juda ham ajoyib. Qani pizza? Mana shu o'ng chap tomonda ikkinchi shkafda. Manada o'sha 64 ta. Buncha kim zakaz qilgan? Yo'q, buni olasan deb. Keyin mana 3-shkafni ochib ko'rdi. Bu yerda qurilishga oid narsalar bor ekan. Bularni olganda o'yin yoniga qanaqadir budka ochasan, tushundingmi? O'shaning ichida o'tirasan-da, zakazlar tushadi, o'sha yoqda yetkazib berasan. Biroz ishlayayni, keyin men senga olsang skuter sovg'a qilaman. Dahshat, zo'r edi. Mayli, qilaman. Puli qanday bo'ladi? Qancha oylik berasiz? Oylikka keladigan bo'lsak, har bitta zakaz uchun yo'q, undan ko'ra har kuni 1 stak dollardan beraman. Bo'ladimi? Bo'ladi. Qara, birinchi shkafda pul turibdi, 3 stak ol, birinchi 3 kuning uchun. Birinchi 3 kunim uchun. Bo'ldi, bratan, oldim. Bo'ldi, unda borib ishlaringni ko'r. Yaxshilab ishlasang, balki bundan ham ko'proq pul berarman yoki xullas mashina sovg'a qilarman. Mashina bo'lsa juda ham zo'r bo'lardi. Yana SMS keldi. O'sha menga bitta buyurtma tushdi. Unda yetkazib ber. Aha, mayli, rahmat. Xo'sh, ana endi birinchi o'rinda biz ishxona qurishimiz kerak, ya'ni o'sha tarqatish punkti qilishimiz kerak, budka degandek. Qayerdan qursam bo'ladi? Galemlar ko'payib qoptimi? Ertalab yo'q edi-yu. Demak, qayerdandir bular paydo bo'lyapti. Balki qanaqadir raddom bo'lishi mumkin. Demak, galemlar tug'iladigan joyi bor qayerdadir. Juda ham g'alati. To'xtaylarda hozir bitta pizzani yetkazib berish bo'yicha bizga nima edi? Qarorchi buyurtma kelgan, o'shani yetkazib beray, keyin qolganini qurishni boshlasam ham bo'ladi. Avval pizzani yetkazib beramiz. Tak, manzilni ko'raylikchi. Tak, o'zimni qo'shnim ekan-ku, mana shu uyda ekan. Tak, hozir boramiz va chaqirib pizzasini beramiz. Tak qilishimiz kerak. Tak, nomeri bor ekan, telefon qilaydi. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz buyurtma berganmidingiz? Ha, buyurtma bergandim.
What the fuck? Ha, nima baqir chaqir qilyapsan? Yuz yonida qanaqadir turq sovuq odam emas, yetil yo'qolib qoldi. Tentaymisan? Hech qanaqa turqsoq yo'q uyimda oldida. Nima gap, nima? O'yin qilyapsan men bilan? Yo'q, pizza olib kelgandim. Ha, pizzani olib kelgan bo'lsang, shundoq uyimda eshigini ichiga qo'yib ketaver. Pulichi? Pulini kartadan o'tkazganman. Mayli unda, xo'p. Bu hozir qanaqadir turq sovuq odamga ko'zim tushdi. Ko'rdinglarmi? Sizlarni ko'rdinglarmi mana bu yerda edi? Ko'rdinglarmi? Davay kommentariy yozib qoldinglar, lekin hech qanaqa turq sovuq yo'q deyapti. Tushunmadim. Menimcha ko'zimga ko'rindi shekilli. Balki ko'zimga ham ko'rinmagandir, shunchaki yo'q narsadir. Bilmadim lekin to'g'risi. Tak bizga tapor, yo'q, nima? Tapor? What the tosh kerak bizga. Tosh olib kelishim kerak bir ikkita, chunki pol qismini toshdan qilsam juda ham baquvvat chiqadi deb o'ylayman. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Kommentariy yozinglarchi. Xo'sh, men birinchi marta bunaqa ishni qilishim, ya'ni kuryerlik qilishim. Bilasizlar, oldin ham bunaqa ishni qilganman, ya'ni serial qilib olganman. Joha kuryer degan, esinglarda emasmi? Esinglarda bo'lsa yozib qoldiringlar. Ko'rganman yoki ko'rmaganman deb. Shaharda edim u vaqtlarda, Volga Park degan shaharda shader bilan videolardim. Juda ham o'zimga ham yoqardi. Lekin hozir olmay qo'yganim sababi, hozir qishloqda yashayapman. Shaharda yashasam, yana o'shanaqa ishlarni qilishim mumkin bo'ladi. Lekin shaharga menimcha faqat asosiy kanalimda video qilgan vaqtim borib kelsam kerak. Esinglardami, kechangi videoda borib shahardan avtoservis uchun narsalar olib kelgandim va avtoservis qurishni boshlagandim. Esinglardami? Eslab ko'ringlar. Tak, xullas shunaqa gaplar. Xo'p, itak to'xtayli, yana bitta SMS keldi. Tak, bizga yangi buyurtmani ham hozir yetkazib berish kerak. Hozir mana shu yerni to'g'rilab olsam, keyin yetkazib beraman sirazi. Uyimga kirmabdi, yaxshi. Uyimga kirgandek ko'ringanda, ammo kirmabdi ekan. Juda ham ajoyib. Hozir zakasni yetkazib berib, keyin kelib ishni davom ettiraman. Hop, juda ham ajoyib. Ketdim, lokatsiya bo'ylab boramiz. Xo'sh, bitta pizzachani olamiz. Qolganini olib qo'yamiz. Pullar hozircha menga kerak emas. Xo'sh, lokatsiyani ko'raylik. Bu mana bu tomonda yashaydigan jitelni uyini ko'rsatyapti. Tak, hozir asta-asta yetkazib beramiz. Tak, hozir mana shu bo'ldi, mana yetib keldim. Hop, taqillatamiz. Tak. Bunda ham nomer bor ekan, telefon qilaylikchi. Alo, bratan, pizza zakaz qilgan ekansiz, yetkazib olib kelgandim. Ha, uyimni ichiga qo'yib ketdi, bo'ldi. Pulichi? Pulini kartadan o'tkazganman. Hammalaring kartadan o'tkazgansizlarga qo'yil. O'tgan marta edi, mana yerdan bitta jitel chiqib kelib qo'rqitsa, tasavvur qiling. Yo'q, unday bo'lmasak. What the bu marta bu tomondan chiqdi-ku. Tushunmadim. Rostdan ham ko'zimga ko'rinyapti ekan. Ko'zimga prosta ko'rinmayapti, rostdan ham ko'rinyapti ekan. Qanaqa narsa? Uyda orqasi yotdimikan? Yo'q, uyda orqasida yo'q. Bilmadim. Rosta kasim nimadir bo'lyapti menga. Tak, pizzani qo'yib keta qolaylik, yaxshisi bu yerdan. Tezroq uyimga bormasam yomon bo'lib ketyapti. Nechiva, yig'lama, Jo'xa, yig'lama. Nima kerak yig'lab? Tak, muhimi xotirjamlik, ichki xotirjamlik bo'lsa hamma narsa zo'r bo'ladi. Tak, bu yerni shunchaki tezroq bitkazishim kerak. Bunaqangi sekin ishlaganimdan hech narsaga erisha olmayman. Oho, tosham tugab qoldi, qaranglar. Tak, yangi buyurtma. Bu buyurtmani berib kelay, keyin kelib tosh olib kelaman. Yo, buyurtma beraman-da, qaytishimdan tosh olib kelaman. Tak, buyurtmani manzilini ko'raylik. Ha, to'g'ri ketyapman ekan. Tak, shu tomondan chap tomonga burilish kerak. Chap tomonga yo'l yo'q-ku. Telefonni chap ushlabman ekan, o'ng tomonga ekan. Tak, bu tomonga qarab ketish kerak ekan. Xo'sh, tak, yana biroz yurish kerak ekan. Bu yerda qanaqadir kimdir pul tushirib qo'yganmi? Tushunmadim. Bu yerni kimdir bunaqa qilib qo'yibdi. To'xtanglar. Tushunmadim. Bu yerni to'g'rilab qo'yaylik-da. Xo'sh, qani blokni olamiz va kimdir buzib ketibdi. Hayronman. Bu pul menimcha endi bo'ldi meniki. Oldin kimniki ekanligini bilmadim. Balki pizzani egasi shu yerga tashib qo'ygandir. Tak, taqillataylikchi. Xo'sh, brat. Tavba. To'xta. Gapirishni bilasizmi? Ha, men pizza zakaz qilganman. Pizzamni ber. Siz pizza uchun shunday qilyapsizmi? Ha, uyimga kir, uyimga qo'yib chiq pizzani. Yo'q, kechirasiz. Shunchaki mana shu yerda qoldirib keta qolay pizzangizni.
Bo'ldi. Qancha bo'ladi puli? 1 stack yetadimi? Ay, yetadi-yu, lekin 1 stak dollar ko'chaga qoldirgan ekansiz. Buni qaytarib oling. Unda tushirib qo'yganman. Rahmat. Yana buyurtma qilsam olib kelib ber. Aha, mayli, pulingizni va pitsangizni olishingiz mumkin. Bo'ldi, faqat mendan qo'rqma. Men ham oddiy jetelman. Prosta yuzim shunaqa g'alatiroq. Tushunarli. Mayli, unda pitsangizni ola qoling. Mayli, rahmat senga ham. Taydagi blokni qazib oldi. Mayli, o'zi biladi, oladimi, olmaydimi. Короче, menga qiziqmas. Tak, ana endi birinchi o'rinda borib tosh olib kelishim kerak mana bu tomondan. Yomon qo'rqib ketdim, lekin bor, rostakasam shunaqa jetellar bor ekan, hali ham qishlog'imizda. Men buni manyak deb o'ylagandim. Atak tashqi ko'rinish просто tak точный manyakni o'zi ekan, lekin bilmadim, manyak emasman dedi. Gapiga ishonsammi, ishonmasammi, o'zi ishonishim, ishonmasligim ham ikkilamchi narsa, ya'ni ishonsam ham bo'ladi, ishonmasam ham bo'ladi. Xo'p, sizlar ishondinglarmi mana shu haqiqiy jetelligiga yoki manyakligi? Men manyak deb o'ylab baqalim, lekin gapirishni qayerdan bilaman? Manyaklar gapirmaydi, qora qilib yuradi. Unaqa bo'lgandan keyin buni jetelligiga ishonish biroz qiyin, manyakligiga ham ishonish qiyin. O'shaning uchun ikkalasiga ham ishonmay shunchaki ishlarni davom ettiraman. Tak, yana bitta zakaz tushdi, ammo mana bu binoni to'liq qurib bo'lmagunimcha endi zakazlarni olib bormay turaman ozroq vaqt, chunki o'zinglar ham ko'rdinglar, juda ham xavfli bo'lib qoldi. 3 marta buyurtmaga borgan bo'lsam, 3 marta ham manyakni ko'rdim. Uchinchisi manyakni o'ziga ekani, atak baribir ko'rdim manyakni. Xo'sh, okey. Endi bu yer o'q kech tushyaptimi sirazi? Oho, namcha tez kech tushyapti, hayronman. Tak, eshik qoldirish kerak qayerdandir. Xo'p, yetmas ekanmi deyman, yo yetadimikan? Bilmadim, deraza berganmi menga? 4 ta deraza bergan ekan. 4 ta derazani qo'yamiz. Menimcha eshikni men bu yerdan qoldirsam kerak. Xo'sh, eshik uchun joy mana bu yer. Okey, va mana bunaqa qilamiz. Bu tomonni esa bunaqa. Bu yerga ochilib yopiladigan deraza qo'yishimiz kerak. Ustini esa mana bunaqa qilib yopamiz. Qaranglar, sizlarga ko'rsataman ustini yopishni usulini. Mana bu ikkita blokni olasizlar. Bir xil bunaqa rang qo'yib chiqasizlar, okey. Voy, tushib ketdim. Anichivo, mana bu tomonni esa ko'k, ya'ni bitta ko'k, bitta sabzi rang qilsak, haqiqiy nima edi? Короче, kafe yoki kuryerlik binosiga o'xshaydi. Men shuna qilib chiqsam, juda ham zo'r chiqadi deb o'ylayman. Obbo, qo'limga ar qo'nsin.